tushdi, shahar jim bo'ldi, chiroqlar ham charchab yonadi. Men ko'chalar bilan gaplashdim, ular sendan so'radi, qayerdasan? Har qadamim maqsado beradi, xuddi yuragim urayotgandek. Men seni unutdim deb o'yladim, lekin tun buni inkor etdi. Men ham oynaga qarab qoldim, ko'zlarimda savollar ko'p. Tun hamma rostni biladi, kunduz yashirganimni o'chib qo'yar. Men kuchli ko'rindim hammaga, ammo tun oldida zaifman. Chunki u biladi men ham seni sog'inib yashayapman. Biz kunduz jim bo'lamiz, ammo tun bizni fosh qiladi. Aytilmagan hamma so'zlar qorong'ida jonlanadi. Tun bizni eshitadi, Biz aytolmagan so'zlarni. yuraklar baqirmasa ham, tun biladi biz sevganimizni. Tun bizni eshitadi, ikki yolg'iz nafasni. Agar dunyo unutsa ham, tun eslaydi bizni. Men sigaret tutuniga qarab, ismingni chizdim havoga. U darrov yo'q bo'ldi, xuddi biz kabi asta. Men seni qaytarishni xohlamadim, faqat tushunishni istadim. Nega sevgi shunchalik chuqur, ammo saqlash bunchalik qiyin? Men derazani ochib qo'ydim, shamol sochlarimni siladi, go'yo sen yonimda turgandek. Bir lahza yuragim tinchidi. Men seni ayblamadim hech qachon, o'zimni ham oqlamadim. Ba'zan sevgi bu savol, javobini tun saqlaydi. Agar bu kecha oxirgisi bo'lsa, jimlikdan qo'rqmaymiz. Chunki biz bilamiz, tun yolg'on gapirmaydi. Tun bizni eshitadi, hali ham bir ritimda. Yo'llar bizni ayirgan bo'lsa ham, xotira bitta yurakda. Tun bizni eshitadi va sekin pichirlaydi. Ba'zi sevgilar tugamaydi, ular faqat tunda yashaydi. Agar uxlay olmasang, Bilgin tun biz tomonda, biz tomonda.
Men endi kutmayman tongni, tonglar ham savol bermaydi. Kecha bilan do'stlashib oldim, u hech qachon yolg'on gapirmaydi. Sening isming endi og'riq emas, u faqat xotira bo'lib qoldi. Men seni kechirdim sevgim, bu eng og'ir g'alabam bo'ldi. Men ham yig'lashni bas qildim, ko'z yoshlarim charchab ketdi. Har bir yurakning chegarasi bor, mening yuragim shu yerda to'xtadi. Seni sog'inaman, lekin kutmayman. Bu ikki xil tuyg'u ekan. Sevgi ba'zan qolish emas, ba'zan ketishni tanlash ekan. Biz bir-birimizni saqlab qolmadik, ammo yo'q qilib ham yubormadik. Ba'zi sevgilar tugamaydi, ular faqat jim bo'lib qoladi. Biz endi sukunatdamiz, lekin bu sovuqlik emas. Bu aytilgan hamma so'zlardan keyin qolgan eng rost holat. Biz endi sukunatdamiz, ikki yurak tinchlanib, bir paytlar sevgi bo'lgan joyda endi xotira yashab turibdi. Agar seni ko'rsam bir kun, men boshimni egib kulaman. Chunki seni yo'qotib men o'zimni qayta topganman. Endi sevgi qo'rqinchli emas, u saboq bo'lib qoldi. Eng og'ir yo'l bu oxiri, ammo aynan u meni o'zgartirdi. Men ham yangi tonglarga qarayman, qo'rqmasdan, titramasdan. Chunki sen meni sindirmading, faqat ulg'aytirding asta-sekin. Agar bir kun ismimni eshitsam, og'riq sezmasam ajab emas. Demak sevgi o'tgan, ammo u bekor bo'lmagan. Biz bir-birimizga tegmadik, ammo iz qoldirdik. Va balki eng to'g'ri yakun shu edi. Biz endi sukunatdamiz, bu tinchlikni inkor qilmas. Sevgi ketdi, ammo xotira bizni butunlay tark etdi.
ortda qoladi. Bil, biz baqirmadik, Biz sindirmadik, biz shunchaki jim bo'ldik. men gapirganimda sen jim eding, men jim bo'lganimda sen tushunding. Biz hech qachon bir paytning o'zida bir xil tilda gaplashmadik. Men kuchimni ovozimda izladim, sen esa sukunatda yasharding. Shu sabab biz bir-birimizni yaqin turib ham yo'qotdik. Sen baland aytding hislaringni, men esa sekin saqladim. Men sevishni shovqinsiz bildim, sen esa ovoz bilan. Men jim bo'lsam befarq deding, aslida yuragim baqirar edi. Ba'zan eng baland qishqiriq hech kim eshitmaydigan joyda bo'ladi. Biz bir qoshiqda emas edik, lekin bir sahnada edik. Shu sabab ohanglarimiz bir-biriga yetib bormadi. Sening ovozing, mening sukutim bir qoshiq bo'la olmadi. Ammo yuraklar bilardi, bu sevgi yolg'on emas edi. Sening ovozing, mening sukutim bir sahnada jarangladi. Agar ohanglar mos kelmasa ham hislar bir xil o'xridi. Agar biroz pastroq aytganda, balki sen meni eshitarding. Men sevgi bu isbot deb bildim, aslida u tinglash ekan. Men seni yo'qotib tushundim, ovoz har doim qush emas. Ba'zan sevgi eng sokin joyda, eng chuqur ildiz otar ekan.
Agar biroz balandroq aytganda, balki sen to'xtab qolarding. Men sevgi bu sabr deb bildim, aslida u jur'at ekan. Men seni ayblamayman endi, o'zimni ham oqlamayman. Biz shunchaki ikki xil yurak edik, bir xil sevishni bilmagan. Biz to'g'ri sevdik, faqat bir vaqtda emas. Biz bir-birimizni his qildik, Faqat bir ohangda emas, faqat bir ohangda emas. sening ovozing, mening sukutim endi urushmaydi. Ular bitta qoshiq bo'lmasa ham bir-birini inkor qilmaydi. Sening ovozing, mening sukutim, bu yakun emas bu. Bu sevgi qanday bo'lganini yurakka eslatib turadi. Biz bir sahnada edik, Ammo boshqa ohangda. va shunday bo'lsa ham bu sevgi edi. Tun yana ishimga kirib keladi, derazalar ham menga begona. Ismingni aytmay yashayman endi, ammo yurak hali ham senga to'la. Men kuchli bo'ldim deb o'ylardim, jimlikni tanladim, gapirmadim. Lekin har nafasim seni eslatdi. Seni unutish yolg'on ekanin bildim. Men ketganimda sen kulganding, ammo ko'zlaring yig'layotgan edi. Men ham ketmadim aslida, faqat yuragimni yashirib ketdim. Ba'zan sevgi baqirmaydi, o'zim o'tirib ishingni qo'ydiradi. Men seni tashlab ketmadim, men faqat og'riqdan qochdim. Biz bir-birimizni yo'qotmadik, faqat o'zimizni yo'qotdik. So'zlar ortiqcha bo'lib qolganda, jimlikni
chaqiradi. Jim qolgan nafaslarimiz vaqt ularni oshira olmadi. Sevgi o'ldi deb o'yladik, aslida o'zim yashab qoldi. Agar sen bo'lmaganingda men bunday chuqur tushunmasdim. Sevgi bu baxt emas faqat, ba'zan u chidash ekanini bilmasdim. Men kechalarda o'zim bilan gaplashdim, savollarim javobsiz qoldi. Eng og'ir yo'qotish shuki, seni yo'qotib o'zimni topolmadim. Men ham ko'zguga qarab so'radim, baxtlimisan? Javob bermadi. Chunki baxt o'rganib qolgan ekan, faqat sen bo'lgan joyda yashaydi. Men seni kechirdim, bilasanmi? O'zimni kechirish qiyinroq. Ba'zan eng chug'ur jarohat hech kim ko'rmaydigan joyda bo'ladi. Biz ajrashdik, ammo dushman emas. Biz sukut bo'ldik, ammo befarq emas. Agar sevgi olgan bo'lsa ham, nega yurak hali ham og'riydi? Jim qolgan nafaslarimiz hali ham bir ritimda uradi. Yo'llar bizni uzoqlashtirdi, ammo xotira hech qachon ketmadi. Jim qolgan nafaslarimiz tunlar bilan gaplashadi. Agar sevgi jim bo'lsa ham, u yurakni baribir larzaga soladi. Agar meni eshitsan, Jimlik ichida bo'lsa ham, bilgin, bu qoshiq biz ayta olmagan hamma narsa. men seni yo'qotgan kun emas, eng og'ir kun seni tushunganim. Qanchalik sevganimni bilib, baribir ketganingni anglaganim. Men aytmoqchi edim ko'p narsani, lekin ovozim ichimda cho'kdi. Ba'zan haqiqat juda kech keladi, kelganda esa hammasi o'zgardi. Men ham bilardim sen qolishingni, lekin korkdim seni sindirishdan. Ba'zan sevgi bu rost gapirmay, bir umr jim azob çekişin ekan. Men seni terk etmedim aslida,
Sevishmaganimiz uchun emas, aytishga jur'at topolmaganimiz uchun bir-birimizni yo'qotdik. Aytolmagan so'nggi haqiqat yurakda og'ir tosh bo'lib qoldi. Biz sevganmiz, bu yolg'on emas, ammo sevgi yetarli bo'lmadi. Aytolmagan so'nggi haqiqat tunlar bilan birga yashaydi. Biz aytilmagan so'zlar sabab Bir umr jim bo'lib qoldik sevgim. agar o'sha payt aytganda edim, balki bugun yonimda bo'larding. Lekin erkak ham ba'zan qo'rqadi zaifligini ko'rsatishdan. Men seni kuchim bilan emas, jimligim bilan yo'qotdim. Eng achinarlisi shuki, men buni juda kech tushundim. Men sen kuchli deb o'ylardim, jimligingni sokinlik deb bildim. Bilmagandim har bir sukuting ishingni parcha-parcha qilganing. Ba'zan ayol faqat bir gap kutadi, men qo'rqyapman degan so'zni sen aytmading. Men esa ketdim. Biz bir-birimizni ayblamaymiz, chunki ikkimiz hammadormiz. Sevgi bor edi, lekin jasorat yetishmadi. Aytolmagan so'nggi haqiqat hali ham ichimizda yashaydi. Biz boshqa yo'llarni tanladik, ammo yurak bir joyda qoldi. Aytolmagan so'nggi haqiqat bu qo'shiq bo'lib jaranglaydi. Agar bir kun eshitsang uni, bilgin, bu men edim, bu sen eding. Biz ayta olmadik Ammo his qildik. va balki shu ham sevgi edi. Yana jim shahar uzoqda,
ko'chalar sening ismingni biladi. Men yuraman ammo har qadamim seni qidirib charchab to'xtaydi. Bir paytlar qo'limda qo'ling bor edi, endi shamolgina menga javob. Men kuchli bo'lishni o'rgandim, lekin sog'inchga yo'q davo. Men ham tunlarda uxlay olmayman, derazadan oyga qarab qolaman. Sen ketgan yo'llar jim bo'lsa ham, yuragim seni chaqiradi hamon. Men ketdim lekin yurak qolib ketdi, sening sukunating ichida. Ba'zan jimlik ham baqiradi, ayniqsa sevgi o'g'rida. Biz gapirmadik ammo bildik, bu sukut oddiy emasligini. Ikki yurak jim qolsa ham bir xil og'riqni his qiladi. Jimlik orasida biz hali ham yonma-yonmiz. So'zlar yo'q ammo yuraklar bir-birini hali ham taniydi. Jimlik orasida biz vaqt bizni ajratolmadi. Sevgi aytilmagan bo'lsa ham u hech qachon yo'qolmadi. Agar qaytib kelsam o'sha joyga, sen yo'qmisan deb qo'rqaman. Chunki ba'zi xotiralar faqat yurakda yashay olarkan. Men sen uchun qo'shiq yozdim, ammo ayta olmadim ovoz chiqarib. Ba'zi sevgilar yashaydi faqat jimlik ishida yonib. Men ham seni unutmadim, faqat sukutni tanladim. Ba'zan sevish ketishdir, shu bilan seni asradim. Agar qolganimda yoningda, balki biz sinib ketardik. Men seni yo'qotdim ammo sevgini saqlab qoldim. Biz bir-birimizga aytolmadik, ammo ko'zlar hammasini dedi. Jimlik bu yakun emas, ba'zan u eng chuqur sevgi edi. Jimlik orasida biz hali ham bir nafasdamiz. Hayot yo'llari ayirdi, ammo qalblar adashmadi. Jimlik orasida biz ikki ovoz, bitta dard. Agar sevgi jim bo'lsa ham u yuraklarda baribir balo. Agar bir kun eshitsang, bu qoshiq jim bo'lsa ham, bilgin, jimlik orasida biz hali ham birgamiz.
ushlab turmadim. Chunki sevgi majbur bo'lmasligini bildim. Agar qolishingni so'rasam, bu sen bo'lmas eding. Faqat qo'rquv bo'lardi. Men qo'yib yubordim sevgim. Bu zaiflik emas, kuch ekan. Chunki haqiqiy sevgi ba'zan oxirigacha egilmasdan ketish ekan. Men ketdim, lekin qo'shmadim. Yuragimni yashirmadim. Men seni o'zim bilan olib ketmadim. Chunki seni o'zim qoldirmoqchi edim. Endi sen baxtli bo'lsang bas, men boshqa narsa so'ramayman. Chunki sevgi yakunida duo bo'lib qolarkan. Biz bir-birimizni yo'qotmadik, biz bir-birimizni tugatdik. Va bu o'g'rilik emas, bu tinchlik. Qo'yib yubordim, ammo unutmadi yurak. Sen unda iz bo'lib qolding. Sevgi otdi, ammo ma'nosi meni butun umrga o'zgartirdi. Qo'yib yubordim, ammo unutmadi yurak. Bu sog'inch emas endi, bu rahmat deyishga yetgan oxirgi sokin tuyg'u edi. Agar bir kun bu qo'shiqni eshitsam, bilgin men seni yomon eslamadim. Har bir xotirangni joyiga qo'yib, yuragimni tinchlantirdim. Endi sevgi meni qo'rqitmaydi, u dars bo'lib qoldi. Eng chiroyli yakun shuki, men seni kechirdim va o'zimni ham. Men ham endi orqaga qaramayman. Ko'z yoshlarim tinchlandi. Chunki bizning hikoyamiz og'riq bilan emas, hurmat bilan tugadi. Agar ismimni eshitsang bir kun, yuragingda iliqlik bo'lsa bas. Demak sevgi olmagan, u faqat tinchlikka aylangan. Biz baqirmadik, Biz sindirmadik, biz faqat yetarli bo'ldik. qo'yib yubordim, ammo unutmadi yurak. Va bu endi og'riq emas, bu o'tib ketgan muhabbatning eng sokin va toza nafasi xolos. Qo'yib yubordim, ammo unutmadi yurak. Va men tinchman endi, chunki sevgi ketganda ham u odamni yaxshiroq qilib ketadi. Bizni sevgi o'zgartirdi, Ammo sindirmadi. va shu bilan bu hikoya yakunlandi.
Tun yana jim, shahar ham uxlaydi. Derazamda yolg'iz oy yig'laydi. Ismingni pichirlab shamol otadi. Ammo sen kelmaysan, yuragim biladi. Qadamlaring ovozi quloqimda bor, ammo izlaring yo'q sovuq yo'lda. Bir vaqtlar ko'rgan ko'zlaringni endi faqat xotiramda ko'raman. Men kutdim vaqt to'xtab qolgandek. Soatlar yurmaydi sensiz yuragimda. Har nafasim savolga to'la. Nega sevgi shunday og'riqli? Sukunatda qolgan yuragim sening ismingni aytadi jim. Men seni unutdim deya olmadim. Sevgi mendan ketmadi, faqat sen kelding. Tunlarimda sen bilan gaplashaman, soyang bilan yolg'iz qolaman. Sukunatda qolgan yuragim hali ham seni sevadi, bilgin. Ko'chalarda sen bilan yurganman, kulganmiz orzular turganman. Endi esa har burchakda yo'qliging yuragimni siqadi. Fotosuratlar ham gapirmaydi, ammo ko'zlarim hammasini biladi. Bir qo'l degan so'zing yetardi, ammo sen sukutni tanlading. Men kuchli bo'lishga urindim, lekin qalb yolg'on gapira olmadi. Sevgi bu unutish emas, sevgi sabr va og'riq ekan. Sukunatda qolgan yuragim sening ismingni aytadi jim. Men seni unutdim deya olmadim. Sevgi mendan ketmadi, faqat sen ketding. Tunlarimda sen bilan gaplashaman, soyang bilan yolg'iz qolaman. Sukunatda qolgan yuragim hali ham seni sevadi, bilgin. Agar qaytsang bir kun kech bo'lsa ham, bu yurak seni tanib oladi. Chunki haqiqiy sevgi vaqt bilan o'lchalmaydi. Sukunatda qolgan yuragim senga bag'ishlangan butun umrim. Men ketaman, ammo sevgi qoladi. Bu og'riq mening jim qo'shig'im. Agar meni eslasang bir kecha, oyga qarab jimgina ayt, u hali ham sevadi. Chunki bu yurak hech qachon aldamaydi. Tunji yuragim ham, lekin sevgi hali tirik.
boshladim gapni ming marta, lekin har safar to'xtadim. So'zlar og'zimga kelib, yuragimda chokib qoldi. Men aytmoqchi edim, qovurkyapman, ammo qo'shlim bo'lib ko'rindim. Shu sabab eng rost gaplar yarim yo'lda yo'q qoldi. Men ham kutdim bir o'g'iz so'zni, bir ishora, bir haqiqat. Jimligingni tinchlik deb bildim, aslida u devor ekan. Men so'ramadim sen aytarsan deb, ko'zlaringga ishondim. Ammo ba'zi javoblar faqat ovoz bilan aytilarkan. Biz bir-birimizni eshitdik, ammo tinglamadi. Shu sabab eng muhim gaplar yarim qolib ketdi. Yarim qolgan so'zlarimiz hali ham havoda turibdi. Aytilmagan har bir haqiqat yurakni sekin sindiradi. Yarim qolgan so'zlarimiz bizni ajratgan jim sabab. Agar bir og'iz aytilganda balki hammasi boshqacha bo'lar edi. Men sen bilan janjal istamadim, shu sabab sukutni tanladim. Ammo jimlik ham ba'zan eng qattiq qishqiq ekan. Men seni yo'qotib tushundim, so'zlar dori bo'lishini. Ammo dori kech berilsa, u ham foyda bermas ekan. Men seni tushundim deb o'ylardim, aslida taxmin qilgan ekanman. Sevgi bu bilish emas, sevgi bu so'rash ekan. Agar yana bir imkon bo'lsa, men jim turmas edim. Chunki aytilmagan gaplar eng og'ir xotira bo'lib qoladi. Yarim qolgan so'zlarimiz vaqt bilan ochmadi. Ular faqat yurak ichida sokin yashab qoldi. Yarim qolgan so'zlarimiz bu qo'shiq bo'lib yangraydi. Agar bir kun
ochitsang uni, bilgin men ayta olmagan gaplar edi. Agar yana boshlash mumkin bo'lsa, men jim bo'lmas edim. Chunki ba'zi so'zlar bir marta aytiladi yoki hech qachon. Biz bir yo'lda boshlagandik, bir xil tongni orzu qilib. Ammo hayot shunday ekan, bir nafasda ikki yo'lga bo'lib. Men seni yonimda saqladim, har nafasimda jim. Ammo ba'zan sevgi ham qo'yib yuborishni so'rar ekan. Men ham his qildim o'sha lahza, nafasing menga yaqin edi. Ammo yurak bilardi, bu yaqinlik oxirgi edi. Men qo'lingni qo'yib yubordim, ammo muhabbatni emas. Chunki ba'zi ajralishlar sevgini sindirmaydi, faqat o'zgartirar ekan. Biz bir-birimizni yo'qotmadik, faqat yo'llarni ajratdik. Va shu lahzada tushundik, sevgi egalik emas. Bir nafas, ikki yurak bir zarbada urgan. Endi alohida bo'lsa ham bir xotirada qolgan. Bir nafas, ikki yurak, bu xayrlashuv emas. Bu sevgi qanday bo'lganini yurakka muhrlab qo'yish xolos.
sevgi majbur bo'lmas. Agar qol desam bu sen bo'lmas eding, faqat qo'rquv bo'lardi. Men seni ozod qo'ydim sevgim, bu eng og'ir qarorim. Ammo yuragim biladi, bu eng to'g'ri yo'lim. Men ketdim lekin sovuq emasman. Ko'zlarimda minnatdorlik bor. Chunki sen menga sevishni og'riqsiz emas, rost o'rgatding. Agar bir kun ismimni aytsang, tabassum bo'lsa yetarli. Demak bizning muhabbat og'riq bilan emas, nur bilan tugadi. Biz yig'lamaymiz, biz baqirmaymiz, biz shunchaki qabul qilamiz. Bir nafas, ikki yurak, hali ham bir ritmda. Vaqt bizni uzoqlashtirsa ham xotira bitta yurakda. Bir nafas, ikki yurak, endi boshqa yo'llarda. Ammo sevgi qanday bo'lganini biz unutmaymiz hech qachon, hech qachon. Rahma lahzalar uchun. Bir nafas, Ikki yurak, bir nafas, ikki yurak. Tun tushdi, shahar jim bo'ldi, chiroqlar ham charchab yonadi. Men ko'chalar bilan gaplashdim, ular sendan so'radi, qayerdasan? Har qadamim maqsado beradi, xuddi yuragim urayotgandek. Men seni unutdim deb o'yladim, lekin tun buni inkor etdi. Men ham oynaga qarab qoldim, ko'zlarimda savollar ko'p. Tun hamma rostni biladi, kunduz yashirganimni ochib qo'yar.